Amaliy imtihondan o'tolmadim. O'lsin, jonimga tegdi. Hammasi tinchlantirishga harakat qiladi. Birinchi martaga o'tish qiyin, birinchi martaga o'tish qiyin. Man tayyorlandim. Hammasidan normal o'tib kelyapman. Startdan ham нормальный boshladim. Bo'lmasa mexanika man haydab yuribmanmi? Yo'q, mexanika haydab yurganim yo'q. 2 kungina o'rgandim. Нормальный ketyapman hammasidan. Balim tushmasidan sariq chizig'ini ham bosganim yo'q. Umuman oq chiziq bossang 100 ball ekan, lekin man даже sariqni ham bosganim yo'q. Sariq bo'lsa 20 ball ekan. Ilon izi yo'lidan ham, boshqasidan ham normal o'tib kelyapman. Уже man 9-mi, 10 nimaga kelganman. Парковка ga, katta yuk mashina парковка siga kirib o'tiribman. Qaysi kalla bilan? Shunaqa o'zim нервничать qilyapman borku, o'sha права si ham o'lsin, boshqasi ham o'lsin, jonimga tegib ketdi. Jon.